salom sizlar bilan ozimjon yo'ldashev ushbu videoda men sizlarga Forexda qanday qilib e, pul ishlashni ko'rsatib o'taman buni aynan telefonda ko'rsatib o'taman va forexning unchalik qiyin emas ancha osonligini va uni o'rgansa bo'lishini va hamma ham unda ham unda hamma ham, ham, ham ishlay olishini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman demak eng avvalo keling e, ba'zi bir ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tay, ya'ni hisobimizda mana hozircha 106 dollar pul bor ya'ni yuz dollar bor deylik bir yuz olti dollar demak shuni hozir biz ishlab bir kunda qanchaga ko'paytirishimiz mumkin va qanday pul ishlashimiz mumkin buni ko'rsatib o'taman demak eng avvalo mana bu katrovkadan sotib oladigan yaxshi bir tovar tanlashimiz kerak bo'ladi ya'ni nimada sotib olganimiz ma'qul nimadan yaxshi foyda qilish mumkin ana shu kerakli narsani eng avvalo sotib olishimiz kerak bo'ladi va to'g'ri tomonga sotib olsak albatta yaxshi foyda qilishimiz mumkin mana men sdelka ochib So, nasta degan indeksni sotib oldim va mana bu yerda endi men uning sdelkamning natijasini ko'rib turaman mana men sotib olgan nima men sotib olgan aktiv ya'ni tovar deylik bu sau, Forex bu savdo sotiq kak men hozir bozorda mana so, sotib oldim va uni narxi o'zgaryapti ko'rib turgan bo'lsangiz mana bir pas 16 sent o'n sent 6 sent 1 sent mana shunday qilib narx o'zgaraveradi endi meni qiladigan ishim mana misol keling yana bitta sotib olay пример ikkita bo'lib qoladi shunda endi meni qiladigan ishim shuni kutib turish va qachon foydaga kirguncha kutib turish mana mana bu ko'k rangga o'tib turib hozir mana ko'k rang bo'lyapti mana 4 sent mana 6 sent mana 25 sent bu qizil bo'lsa minus ya'ni meni hisobimdan pul kamayapti agar plus bo'lsa ko'k rangni meni hisobimga qo'shiladi Obshiy zarar yoki foydani mana bu tepa qismda ko'rib turibmiz mana 66 sent hozir minus bo'lsa mana 70 sent bo'ldi mana 1 dollar bo'ldi shunday qilib ko'payib kamayib ko'payib kamayib turaveradi demak hozir kurs bo'yicha dollarning narxi bir ming to'rt yuz bir ming bir yuz qirq so'm bo'lyapti o'n ming bir yuz qirq so'm demak bu yerda hozir biz bir dollar ishlasak o'n ming bir yuz qirq so'm ishlashimiz mumkin bo'ladi yo'q o'n ming emas o'n bir ming bir yuz qirq so'm ekan adashmamaman demak bizni qiladigan ishimiz shu mana bu narsa kотировkadan kerakli aktivni tanlashimiz va uni xarid qilishimiz va foydaga kirishini kutib turishimiz kerak bo'ladi va qachonki foydaga kirgan paytida biz uni yopib yuborsak bo'ldi va foydani olishimiz mumkin endi savdani kuzatib turish qoldi xolos biroz sabr qilib turishimiz kerak chunki vaqt kerak bo'ladi chunki narx o'zgarishi mana grafikda ko'rib turgan bo'lsak narx navo tepaga yuradi pastga yuradi tepaga yuradi pastga yuradi oxir oqibat o'sha misol hozir men narxni tushadi arzonlaydi deb sotib oldim ya'ni Nasdaq atindeksni narxi pastga tushadi sot arzonlaydi dedim va ko'ramiz qani nima bo'ladi qiladigan ishimiz endi kutib turish va natijasini sizlar bilan biroz pauzaga qo'yaman va natija nima bo'lganini birgalikda ko'rib chiqamiz ho'p mana hurmatli do'stlar oradan mana qancha muddat o'tdi bir o'n besh minutcha vaqt o'tdi mana birinchi ochgan strelkamiz mana soati o'n to'qqizu o'n to'qqiz ochilgan ekan hozir o'n to'qqizu qirq yigirma minutcha vaqt o'tdi va mana hisobimiz asta asta minusdan plus tomonga o'tishni boshladi ya'ni biz sotib olgan narsamiz narxi tushishni boshladi va mana ko'ryapsiz bir sakson olti ikki yu ellik ikkiyu oltmish dollar mana shunday qilib asta asta foydaga kiryapti bu yerda hozir mana ko'rib turganingizdek men beshta nasdaq aksiyasini sotib oldim mana bir ikki uch to'rt beshta hozir mana uchtasi plyusda ikkitasi hali plyusga kirmadi plyus minus plyus minus bo'lib turibdi mana hozir bu yerda mana grafikda narx tushyapti agar uni narxi tushsa biz foyda qilaveramiz ya'ni forexda shunaqa forexda siz e, bitta tovarni sotib olasiz bu yerda har xil tovarlar bor oltin neft kumush bor turli aksiyalar funt yevro hattoki bitkoin boshqa kriptovalyutalar yevro dollar yena hamma narsa bor bu yerda o'zingizga ma'qul istagan narsani sotib olishingiz mumkin va bitta yaxshi tomoni bor siz sotib olgan narsaning narxi ikki xil variantda sotib olinadi ya'ni odatiy bozorda nimadir sotib oldik mana va, çüksiyse, ki, bu narxda va uning narxi ko'tarilsagina foyda qilamiz to'g'rimi agar narx tushib ketsachi unda zarar qilamiz bu yerda esa teskarisi ya'ni siz nimadir sotib olsangiz ikki xil variant bilan sotib olasiz narxi kelajakda oshadimi yoki tushadimi agar siz narxi kelajakda oshadi deb sotib olsangiz narx oshsa foyda qilasiz narx tushsa zarar qilasiz endi siz teskarisi narx kelajakda tushadi deb sotib olsangiz narx pastga tushsa siz foyda qilasiz xuddi shunaqa ya'ni bu yerda narxning faqat ko'tarilishdan emas tushishidan Tüş, ham ya'ni arzonlashishidan ham foyda qilish mumkin ko'ryapsiz jarayon judayam tez mana sekundlarda narx navo o'zgaryapti hozir mana o'n besh yigirma minut ichida foydaga kirib yana o'sha nol holatiga mana minus o'n olti sentga deyarli nol holatiga qaytyapti xuddi shunaqa bu yerda forex bozorida abarot juda yam tez bu yerda narxlar sekundiga o'zgaradi mana raqamlarni ko'rib turibsiz ya'ni bir dollarlik narsa bir pastda ikki dollar uch dollar to'rt dollar o'n dollar yigirma dollar bo'lib ketishi va yana bir pasda yana uch dollarga qaytib qolishi yoki yana отрицательный balansga tushib qolishi mumkin xuddi shunaqa bu bozor shunisi bilan qiziq va sizga juda ham tez va ko'p foyda olish imkoniyatini beradi albatta bu hammasi o'z o'zidan emas mana men biroz avval qilgan savdomni ham ko'rsataman mana biroz avval biz oltin sotib olgan edik mana oltindan bittasidan uch dollar qirq besh sent yana bittasidan to'rt dollar qirq besh sent jam bo'lib to'rt dollar to'qson besh sent foyda qilganmiz mana bu yerda ikki dollar besh sent zarar ham qilganmiz ya'ni общий -şey, plus minus hisoblaganda sof to'rt dollar to'qson besh sent sal kam besh dollar bizga foyda qolgan bu boyaroq bo'lgan savdo endi keling hisoblab ko'ramiz to'rt dollar to'qson besh sent bo'ladi o'n bir ming to'rt yuz so'mdan qancha bo'ladi bu bo'larakan demak ellik olti ming to'rt yuz so'm bo'larekan demak bu boyroq ishlagan foydamiz edi hozir mana bu e, nastaq indeksdan aksiyasidan demak beshta sotib oldik eng kichik lotda ya'ni eng kichik hajmda hozir ko'ramiz bular qancha foydaga kiradi va foydaga kirganda e, sotamiz misol 5 tasi 1 dollardan foyda kirsa ham yana 5 dollar foyda bo'ladimi va bizni balansimiz mana bu kun davomida qilgan savdomizga qo'shilib 10 dollar bo'ladi yoki buni mana bu savdoni yo'q deb hisoblaylik mana bu yerda hozir qilgan yani, savdomiz hozir mana misol 1 dollar bilan foyda qilsak 1 dollar 2 dollar foyda qilsak 2 dollar yoki 5 dollar 10 dollar ya'ni bu yerda foyda cheklanmagan chunki narx navo ko'tarilaversa yoki tushaversa mana misol hozir narx tushyapti mana bu yerda agar u yana tushaversa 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 siz juda judayam katta foyda qilib tashlashingiz mumkin ya'ni besh dollar o'n dollar yigirma o'ttiz foydangiz o'sib boraveradi ya'ni siz sotib olgan tovar mana mana bu yerga qarang mana mana uch dollar yetmish besh sent uch yarim dollar mana uch yuz sakson sent mana narx o'zi nima bo'lyapti o'zi mana to'rt dollarga chiqdi ko'rdingizmi foydamiz oshib boraveradi misol hozir sotib yuboradigan bo'lsak misol mana besh dollarga chiqdi keling mana besh dollardan men hozir sotib olgan nimalar aksiyalarimni sotaman mana sotish degani shu knopkani e, nimani sotish knopkasini bosasiz sotib olgan tovaringizni qaytadan sotib yuborish knopkasini shunchaki bossangiz bo'ldi o'zi tovar sotilib ketadi mana ya'ni sabb tovarni biz bitta knopkani bosib sotib olgan edik va bitta knopkani bosib sotdik va mana ko'rib turganingizdek balansimiz oshdi mana to'qqiz dollar to'qson to'rt sent ya'ni sof mana bir yarim dollar bir oltmish sent sakson sent o'ttiz sakkiz sent oltmish besh sent mana har xil narxda sotib olingan to'qqiz dollar to'qson to'rt sent bo'libdi keling yana bitta kichik sotib olaylikda shu yerda o'n dollar qilib qo'yaylik o'n dollar uchun bizga olti sent yetmayapti mana yana bitta sotib oldim hozir buni ko'ramiz buni foydaga kirishiga yopsak olti sent bilan ana o'shanda bizniki pulimiz ровно o'n dollar bo'ladi mana hozir mana o'n sent sakkiz sent hozir poylab turibman menga ko'p kerak emas shunchaki olti sent hisobni to'g'rilash uchun olti sent foydaga kirgan zoat shunday yopib oamiz va qarabsizki mana a yo'q 4 sent bilan yopibdi ulgurmay qoldik va qarabsizki nima qilishimiz mumkin biz ровно 10 dollar foyda qildik bo'ladi ya'ni boyaginda bir qur savdo qilganim 5 dollar va hozir yana bir qur savdo bo'ldi 5 dollar jami bo'lib demak 10 dollar foyda qilgan bo'lamiz mana mana yani ko'ryapsiz sekundlardi mana olyapman va ozgina nima bilan yopib oryapman mana yani sent bilan aslida bunday qilmaslik kerak ya'ni biz ko'proq kutishimiz kerak hozir men prosta bugungi foydamiz o'n dollarga yetib qolsin degan maqsadda mana bittasini ko'rdingiz srazi oldim srazi sotdim mana to'rt sent sakkiz sent bilan yopildi a mana bu boyagilarni esa kutib turdik yigirma minutcha kutib turing mana bir dollar oltmish sent mana bunisi sakson sent va boya undan avval ham xuddi shunaqa bo'lgan ya'ni uzog'i yarim soat ushlab turilgan holda shuning uchun foyda kamroq to'rt dollar uch dollar jami bo'lib mana ikki marta urinishda işte, olib sotgan narsalarimiz va ko'rib turganingizdek foydamiz o'n dollaru olti sent endi buni keling kalkulyatorda hisoblaymiz 10 dollar dollaru 6 sent qancha bo'ladi 11 11400 o'n, on, on, on so'mdan hisoblasak bu bo'lar ekan bir so'm yomon emas 100 ming deylik 100 ming hozir o'rtacha eng kamida bitta odamni bir kunlik ish haqi desak ham bo'ladi nimadir ish qilsa to'g'ri bundan ko'proq e, oladiganlar ham bor bundan kamroq ko'proq oladiganlar ham bor asosiysi biz buni qanday topyapmiz hech qanaqa ortiqcha mehnatsiz osonroq topyapmiz ya'ni to'g'ri osonliqcha emas buni o'rganish buni ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bor prosta uncha unchali nima ko'p vaqt ketmayapti va osonroq topyapmiz kuniga yuz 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 mingdan topsangiz buni ko'paytiramiz nechiga demak bir oyda forexda dushanbadan dushanbadan jumagacha savdo kuni bo'ladi shama ham shuni hisobiga bir oyda o'ttiz kun bo'lsa biz yigirma kun deb hisoblaymiz ya'ni yigirma savdo kuni yigirma savdo kunda siz demak ikki yuz dollar ishlashingiz mumkin ikki yuz dollaringiz demak bo'ladi ikki million ikki yuz to'qson uch ming so'm bir oyga yashashga yetadimi ha bitta o'rtacha oilani ro'zg'orini ko'tarib nima yashashiga bemalol yetadi misol bizni rayonda bemalol bir million ham yetadi aslida kichik oilaga to'rt kishilik oilaga bu bilan nima demoqchiman bu bilan qandaydir pul ishlashni maqtanish maqsadda emas shunchaki bu bozordagi imkoniyatni ko'rsatish maqsadida ushbu videoni sizga ko'rsatdim ya'ni bu yana ham kichik balans bilan olinyapti qarang atigi yuz dollar bilan qilinyapti yani, mana bir yuz bir dollar bo'lsa pulim hisobimdagi hozir mana bir yuz o'n bir dollar o'n dollarga ko'paydi misol ertaga bu foyda besh dollar bo'lib qolar iniga o'n besh dollar uni ertasiga yigirma dollar ya'ni har kuni bir xil emas lekin biz standart o'n dollardan olsak deb olsak ham demak yuz dollardan bir oyda bemalol siz ikki yuz dollargacha ishlashingiz mumkin ekan lekin o'rtacha statistika yuz dollardan kuniga bir dollardan besh dollargacha norma deb hisoblangan endi tasavvur qiling bizda bu yerda yuz emas balansimizda ming dollar bo'lganda qancha bo'lar edi ming dollardan biz e, bemalol o'n dollar yigirma dollar e, bemalol agar bizda hisobimizda ming dollar bo'lsa kuniga o'n dollardan ellik dollargacha pul topishimiz mumkin keling o'rtacha buni 25 dollar deb oladigan bo'lsak 25 dollarni 20 savdo kuni ko'paytirsak bu 500 dollar degani ya'ni 1000 dollar pulingizga bir oydik savdodan keyin 500 dollar qo'shildi 1.500 dollar bo'ldi a 500 dollar bemalol yashashingizga yetadimi bemalol yashashingizga ro'zg'oringizga yana nimadirlar sotib olishingizga yoki pul jamg'arishingizga yetadimi yetadi albatta siz bunday e, nimaga kiri demak darajaga yetish uchun albatta ozroq mehnat qilish kerak shunchaki bozorga kirib ey oson ekanku shunday knopkani bossa bo'ldi ekanku mana bunday sotib olsa bo'ldi ekanku desangiz salgina adashasiz chunki bu yerda shunchaki knopkani bosish va sotib olish kifoya emas bu yerda albatta nima uchun sotib olyapsiz narx nimaga ko'tarilyapti mana misol men bilib ochdim mana tepaga ochdim foydaga kirdi pastga ochdim foydaga kirdi bu nimaga narx tushyapti nimaga oshyapti nimani sotib olishimiz kerak bozorda tovar juda yam ko'p qaysi birini sotib olsak qanaqa ka foyda bo'ladi hammasini yo'l yo'rig'ini avvalo o'rganishingiz kerak men buni sizga telefonda ko'rsatdim aslida proфеssionalniy trederlar nima kompyuterda ishlashadi demak siz nima qilishingiz kerak bo'ladi siz ushbu forex biznesini o'rganish va yaxshi bu sohada usta mutaxassis bo'lib yetisish uchun yaxshi treyder bo'lib yetishish uchun siz bu sohani albatta o'rganishingiz kerak bo'ladi bu sohani qanday o'rganamiz deganlarga sizlarga biroz tavsiya berib o'taman demak telegramda mana telegramda forex sirlar degan gruppamiz bor shu yerga kirsangiz batafsil ma'lumot bor hozir mana chegirmalar ketyapti xuddi mana shu savdo qilish sirlarini o'rganish forex kursimiz bor bunga mana 155 yuz dollar kursimiz 100 yuz do, besh dollarga arzonlashgan skidka bilan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi endi o'rganib ishlay olmayotganlarga signal programmamiz bor bu Bo signal programmamiz 255 yuz ellik dollar o'zini narxi hozir skidkada 155 dollar bo'ladi bu sizga tayyor tepaga ol pastga ol deb ko'rsatib turadi endi 3-chi taklifimiz bu investitsiya proyekti ya'ni misol qarang menda hozir hisobimda qancha pul bor atigi 100 dollar bor xolos to'g'rimi ha men endi menda shu yuz dollar emas hozir tasavvur qiling meni hisobimda yuz ming dollar bo'lganda qancha foyda qilgan bo'lardim yuz ming dollardan men kuniga bemalol besh yuz dollardan ming dollargacha foyda qilishim mumkinmi mü? bemalol bemalol keling yuz ming dollardan siz yarim foiz foyda qilganingizda ham bu qancha bo'ladi besh yuz dollar bo'ladi ya'ni yuz ming dollarning besh foizi mana min yuz ming dollar deylik 100 ming dollarning besh foizi e hey, besh foizi deyaman yarim foizi kuniga yarim foiz foyda qilsangiz ham bu 500 dollar bo'ladi endi buni yigirma kuniga ko'paytiring o'n ming dollar o'n ming dollardan yetmish foiz sizni ulushingizni ajratamiz yetti ming dollar ya'ni yuz ming pulimiz yo'qku deyishingiz mumkin xuddi mana shu uchinchi proyektimiz ya'ni iнвестиsионniy pроект deyiladi bu sizga mana shunday yuz minglab ya'ni eng kami besh ming dollardan 500 yuz ming dollargacha e'tibor bering 5 ming 10 ming 20 ming 50 ming 100 ming 200, 300, 400, 500 to'rt yuz besh dollargacha turli xil mana man degan amerikanskiy amerika yevropa kanada turli xil izrail dubayda joylashgan katta katta moliyaviy inвестиционный kompaniyalardan pul olib ishlashingizga imkoniyat beradi demak tasavvur qiling siz shunday kompaniyalardan 100 ming dollar investitsiya oldingiz va uni oyiga yarim foizdan ko'paytirdingiz va 20 savdo kunida bu 10000 dollar bo'ldi shundan sizga yarmini ellik foizini bergan taqdirda ham bu 5000 dollar bo'ladi hozir ular ellik foizini berishmaydi 10000 dollar bo'lsa sizga kammi yetmish foizdan to'qson foizgacha berishadi demak sizga 70 foiz berganda ham shu yerda 7000 dollar bo'layaptimi? mana sizga havodan pul bu sohani albatta birinchi o'rganib usta bo'ganingizdan keyin bo'lmasa siz mana bu pullarni ko'paytirishni o'rniga nima qilib qo'yishingiz mumkin kamaytirib mana bu hisobdagi bor yuz dollaringizni ham yoki o'sha kompaniyadan olgan nimalarni ham yo'q qilib qo'yishingiz ham mumkin minus mü? qilib bunaqa bo'lishi ham mumkinmi albatta mumkin chunki shunday kirib turib tavakkal sotib olish yaramaydida albatta o'rganish kerak shuning uchun hozir skidka ketyapti kitabı ramazon arafasida ushbu skidkalardan foydalanishingizni so'rab qolaman undan tashqari siz o'zbekiston bozorda o'zbekistonni haqiqiy aksiyalari misol uzdevo aksiyasi qizil qum sement kvars zavodi yoki moy ishlab chiqarish zavodi shifer zavodlarini turli xil aksiyalar bor shularni oldi sotdisi bilan ishlashni o'rganmoqchi bo'lsangiz o'zbekiston fond birjasida ishlash kursimiz ham yuz dollardan ellik besh dollarga arzonlashgan ushbu skidkalardan foydalaning va kelajakni yangi kasbi mana hozir it programmistlik rivoj rivojlanganday forex treyderlik kasbi ham rivojlanyapti mana shunday kasblardan biri bo'lgan treyderlik kasbini egallang va mana sizga eng sodda nimada oddiy telefonda va eng kam summa bilan mana bu ko'rsatib o'tishim mumkin realniy hisob mana hozir biz savdo qilganimiz mana realniy hisob mana libertex brokerda mana realniy hisob mana mana realda yozib qo'ygan mana biz mana shunda oddiy savdo qilib nima qildik So, natijani ko'rsatdik endi sizlarga keling shu yerda yana bir kichik natijani ko'rsatib o'taman ya'ni kattaroq summa bilan ishlangan misol natijalariga qiziqishingiz mumkin mana mana bunga e'tibor bering mana bunga e'tibor bering mana 185 dollar foyda qilingan mana Mana manaсегодня qo'yamiz a məna. Məna bittə, bittə şu, bir kunda 185 dollar foyda qilingan misol mana u bitta hisobda mana. manamana bitta oddiy mana shu bir kunlik savdoning puli mana mana qir sakkiz dollar o'ttiz olti dollar yigirma dollar o'n bir dollar a xuddi shunaqa ketaveradi bir kunda bir yuz sakson besh dollar misol bu ellik dollar bo'lishi mumkin yuz dollar hammani risqi har xil просто men mana bu kichik hisobda ko'rsatganimni sababi ya'ni siz kichik hisob bilan ham ishlashingiz mumkin ya'ni imkoniyat bor buning uchun albatta o'qib o'rganib bilim olishingiz kerak o'sha şey bilimlaringiz orqali yaxshi shunaqa natija ko'rsatishingiz mumkin degan maqsadda buni ko'rsatdim shunday treyderlar bor kuniga o'n ming kuniga ming ikki ming dollar undan ham ko'p pul topadiganlar ham bor kuniga bir dollar ikki dollar besh dollar o'n dollar topadiganlar uz e, ham bor bu odamni qanchalik o'rganishi o'z ustida ishlashiga bog'liq mana telefon raqamlarimiz hamma kontaktlar bor qiziqsangiz forex sirlari kanalimizga kirib ko'rishingiz mumkin undan tashqari saytimiz ochilgan hozircha ma'lumotlar to'ldirib borilyapti forex biznes nuqta uz deb kirsangiz saytimiz ham endi ishga tushgan mana bu saytimizga ham kirib ko'rishingiz mumkin hozircha skidka ketyapti siz hozir shunday yangi kasblardan biri forex treyderlik o'rganmoqchi bo'lsangiz bemalol murojaat qiling darslarni fleshkada uyingizgacha yetkazib beramiz undan keyin поdдержка hujjat ishlari verifikatsiya ishlarida yordam beramiz va savollaringiz bo'lsa bemalol savollaringizga javob olishingiz maslahatlar olishingiz mumkin men sizlarga ushbu kasbni mana isbot dalil bilan sizlarga tavsiya qilmoqchi edim endi mana ko'rganingizdek mana kuniga siz 10 dollar topsangiz demak 10 dollardan topsangiz demak siz boshqa ish qilmasangiz ham bo'laveradi eng oddiy s odatiy sharoitdada chunki e, bir oyda 30 kun bo'lsa 300 dollar oilangizni ro'zg'orizga yetadi Yo, 300 dollar nimaga kam deganlar demak 10 dollar emas kuniga 20 dollar yoki yani 30 dollar yoki yani 50 dollardan topishlar kerak agar kuniga 50 dollardan topsangiz bu 30 kunda qancha bo'ladi 1500 dollar yetadimi yetib ortiq ham qoladi chunki koreya amerika har xil joylarda yurganlar ham topsa bundan ko'p topmayapti va siz o'zingizni yurtingizda hech qanaqa bir ortiqcha harakat qilmasdan shu pullarni ishlaysiz forexda o'rtacha ishlash uchun kuniga bir ikki soat ketadi xolos agar narx siz sotib olgan tomonga ketaversa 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 foydangiz ham oshib boraveradi siz kuniga o'sha besh dollar o'n dollardan boshlab uyog'i rizqingizga qarab harakatingizga qarab bemalol sizga qancha kerak kuniga kuniga qirq besh dollar kerak menga yoki menga kuniga yetmish besh dollar kerak yoki menga kuniga ikki yuz dollar kerak desangiz o'shanga yarasha depozit qilib o'shanga yarasha şey, o'rganib tajriba qilsangiz albatta bu niyatingizga ham erishasiz va kunlik kunlik mana shunday natijalarga erishishingiz mumkin demak so'zimiz so'ngida sizlarga yangi kasblardan bo'lgan forex treyderlik kasbini o'rganishni tavsiya qilaman va ko'rib turganingizdek bizda o'rgatish kurslari bor va hozirda skidga ketyapti siz bulardan bemalol olib foydalanib o'z rizqingizni topishingiz mumkin barchaga yangi kasblarni o'rganishini tilab qolaman va bemalol kurslar va boshqa masalalar bo'yicha telefon raqamlarimiz bor bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin sizlar bilan nozimjon yo'ldoshev e'tibor uchun rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha